Akam bilasiz, har doimgidek zo'r narxlarni beraman. Shunaqa zo'r narx berganimda odamlar shoshib qolishi mumkin. Qarang, yana bitta shunaqa variant beraman. Shoshib qolish yo'q. Eng topoviy komplektatsiya TX 500 Direct Tour. Bu mashinani 85 ming, 84 ming atrofida sotishadi. Men siz uchun 79 ming dollar Dubayda tayyor qilib olib berishim mumkin. Va qo'shimchasiga VIP logistikani gaplashib beraman. Dokument, sertifikat, hamma narsasini shunday sizga tayyorlab berishadi. Ikkinchisi bo'lsa, Grand Highlanderlarning ichida eng topoviy komplektatsiyaga ega bo'lgani Platinum i4 Max. Bu ot kuchi ham vosh katta bo'ladi. Salonlarga o'xshagan kattaligida. Qarab turing narxini. Eshitib bemalol tanishlaringizni jo'natib qo'yishingiz mumkin. 70 ming dollar. Tasavvur qiling, 74 ming, 75 ming atrofida Dubaydan sizga sotishardi. Lekin men sizga buni 70 ming dollarga beraman. 25 kun, 30 kun oralarida VIP logistika bilan o'zingiz kelishib olasizlar. Olib ketaverasiz bemalol. Kuzatishda davom eting. Eng kerak ikkita masala qoldi. Расход topливasi mana mana shu ikkitasini bilishim bo'yicha 78 ta ekan. Rastamoshka masalasi keladigan bo'lsa, men buni 24 ming, 25 ming maksimum, men buni esa 21 ming, 22 ming atrofida ekan. Bosib o'radigan joyi bitta hisoblab ko'ring.